پول، بایلیک، خسد، نفرت، محبت. Bu narsalar insoniyat yuzida paydo bo'libdi ki, to hozirgacha insonlarning orasida tarqalgan eng yomon kasalliklardandir. Boylik. Boylik bu dunyoda bir o'tkinchi, bir insoniyatga Alloh tomonidan beriladigan sinov hisoblanadi. To'g'ri, insonning qo'lida puli ko'p bo'lsa va u boy bo'lsa, yaxshi yashaydi. Buni hech kim inkor eta olmaydi. Lekin mana shu boylik insonning qanaqa ekanligini bir kun kelib hammaga namoyon qilishi mumkin. Mana shu boylik insonni jahannam sari yetaklab ketishi mumkin. E'tibor bering. Sizning do'stingiz kambag'al inson. Siz bilan chiroyli muomala qiladi. Hech o'ylab ko'rganmisiz? Agar shu do'stingizning ishi yurishib, qo'liga ozgina pul tushib qolsa qanday holatga tushishini. Mayli do'stingiz emas, boshqa bir kimsa ham shunday bo'lishi mumkin. Insoniyatning qo'liga pul tushgani sari o'zini manmansirab boshlaydi. Pul esa uni iymonini yo'qotishga va hayvondan ham farqi bo'lmay qolishga yetaklab boshlaydi. Insonlarning hayvondan farqi shundaki, ularning muomalasi, xushsabonligi, mehmondo'stligi, bir-biriga bo'lgan yaxshi munosabati bilan ajralib turadi. Lekin shunday insonlar borki, ularni ko'rib hayvon ham bundan yaxshidir degim keladi. Ha, muhabbat esa faqatgina Alloh taolo va ota-onaga bo'ladi. Chin sevgiga arziydigan faqatgina mana shu zotlar hisoblanadi. Muhabbat deb qancha zahmu jafolar chekkan insonlar ham bizning oramizda ko'p bo'lishi mumkin. Lekin chin sevgiga arziydigan ham, chin sevgini tushunadigan ham faqat Allohdir. Sizlarga sog'inch va salomimni yetkazdim. Barcha musofirda yurgan do'stlarim, meni sog'inganlar. Hammangizga alangalik salom. Ko'rishguncha omon bo'ling.